Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Bugun sizlar bilan Kia Tema 344 bitta bratishkacha bilan o'ynayapmiz. Mana ichiga berib yuboraman. Do'stlar, mana deb qo'shiq aytib ketaymi? Video qo'ymaganimga 100 yildan oshdi. Granataga pishqirishga o'rganamiz. Oh, ukajonim sanga emas, короче. Skarlmi, pokkimi, fokkimi degan joy. Ukam shu toli shuncha munchasiga emas, dadajon, Temir dadajon. Chayon desang ko'chada libboy taniydi, mana mahallada. Chayon. O'lib ketay deding-ku, uka, o'lib ketay deding-ku, o'lib ketay deding, ukajonim. Senga shot berayimkan, bermayimkan, ey pashshalla, kimsan sen? Hatto ukimga ham shot bermaganman. Granatada ish qilishga harakat qilamiz. Ukajonim, YouTube'ga kirib deb videochani ko'rib olasan.